quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha hisob kitoblar meni uyim bor e, uyga o'rnatmoqchiman yoki mening tashkilotim bor tashkilotimga o'rnatmoqchiman qancha quvvatlik o'rnatishim kerak qanday hisob kitob qilaman degan savollar ko'plab uchraydi mana shu savollar ustida biz bosh qotiramiz e, demak o'rnatiladigan quyosh panelining quvvatini kerakli yer maydonini va tan narxini hisoblash bitta xonadon misolida bu yerda bizga kerak bo'ladi bir yillik energiya iste'moli deb belgilaydigan bo'lsak masalan bitta xonadon to'rt ming besh yuz kilovatt soat energiya iste'mol qiladi deylik buni hisoblash oson siz bir yillik shotchikka to'lagan pulingizni ikki yuz to'qson besh so'mga bo'ladigan bo'lsangiz siz qancha energiya iste'mol ishlab chiqargan iste'mol qilganingiz bir yildagisi kelib chiqadi yoki bir oylikni summani hisoblaysiz bir oylikni va o'rtacha o'n ikkiga ko'paytirsangiz plyus minus to'g'ri keladi shu oraliqqa demak Iı, bitta xonadon bir yilda to'rt ming besh yuz kilovatt soat energiya iste'mol qiladi deylik u holatda o'rnatilishi kerak bo'lgan quyosh elementini hisoblaydigan bo'lsak boya aytib o'tdik bir kilovat quyosh paneli bir yilda bir ming besh yuz kilovatt soat ishlab chiqaradi desak minimal holatda demak unda bizga uch kilovatt ya'ni to'rt ming besh yuzni bir ming besh yuzga bo'lamiz uch kilovatlik quyosh paneli o'rnatishimiz kerak kilovatt boshqa narsa bu quvvat quyosh panelining quvvati kilovatt soat bu quyosh paneli ishlab chiqaradigan energiya tushunib olishimiz kerak bo'ladi va kerak bo'ladigan yer maydoni sakkizga ko'paytiradigan bo'lsak yigirma to'rt metr kvadrat yoki o'ttiz metr kvadrat kerak bo'ladi minimum yigirma to'rt metr kvadrat talab etiladigan mablag' demak hozirgi holatda sal qimmatroq holatini qo'yib qo'yamiz ya'ni o'n ikki million so'm har bir kilovatiga o'n ikki million so'm bo'ladigan bo'lsa unda holatda sizga o'ttiz olti million so'm pul kerak bo'ladi lekin biz uch kilovat o'rnatyapmiz va bizda yigirma baravar bazaviy hisoblash miqdorining kompensatsiyasi mavjud va mana shuni hisobiga bizda o'ttiz million bo'ladi demak biz uch kilovatlik kuyash o'zini uyimizga o'rnatadigan bo'lsak o'ttiz million so'm talab qilinadi aslida uylarda asosan ikki ikki yarim kilovatlik energiya iste'mol qilinadi ortiqchasini e, biz albatta davlatga sotishimiz iqtisod qilishimiz mumkin shuning uchun uch kilovatlik o'rnatish tavsiya qilinadi endi o'rnatilgan kuyash panelini qancha vaqtda o'zini qoplaydi o'sha bitta xonadon misolida demak biz bu yerda o'ttiz million so'mlik quyosh e, paneli o'rnatyapmiz va o'shani chiqarib olishimiz uchun qancha vaqt talab etiladi bu yerda bir narsani tushunishimiz kerak e, o'n grid sistema haqida gap ketyapti va o'n grid sistemada demak kechda quyosh bo'lmagan paytda quyosh paneli ishlamaydi va biz energiyani davlatdan sotib olamiz ikki yuz to'qson besh so'mdan kunduz kuni o'zimiz energiyani quyoshdan qoplaymiz va ortiqcha energiyani sotish imkoniyatiga ega bo'lamiz ortiqcha energiyani biz ming so'mdan sotamiz bir kilovatt soatini va kechda sotib oladigan ikki yuz to'qson besh so'mligimiz bu deyarli hech narsa summa bo'lmay qoladi va asosan energiyani biz kechda iste'mol qilishimizni inobatga oladigan bo'lsak kunduz kuni ko'proq energiya sotish imkoniyatiga ega bo'lamiz va demak biz quyosh elektrostansiyai bir ming besh yuz kilovattdan hisoblaydigan kilovatt soatdan hisoblaydigan bo'lsak bir yilda to'rt ming besh yuz kilovatt soat energiya ishlab chiqaradi va davlatga sotiladigan energiya miqdorini demak biz ellik foizdan boshlab hisoblasak ellik yetmish va yuz foiz deydigan bo'lsak demak ikki ming besh yuz uch ming to'rt ming besh yuz kilovatt soat energiya va u holatda olinadigan sof foyda ming so'mga ko'paytiradigan bo'lsak ikki yarim million uch million va to'rt million besh yuz bu sizni o'zingizdan orttirib sotgan energiyangizga qarab qimmatlashib boraveradi maksimal holatda siz yuz foiz sotolmaysiz hech qachon siz sotishingiz mumkin ellik foiz yoki oltmish foizini agar siz kunduz kuni energiyani kam iste'mol qiladigan bo'lsangiz va u holatda quyosh elektrtans o'zini qoplash uchun ketadigan o'rtacha vaqt bu yetti yildan o'n ikki yilgacha real ko'z bilan qaraganda sakkiz o'n yil talab etiladi agar quyosh paneli bir, bir yilda bir ming besh yuz kilovatt soat energiya iste'mol qiladi ishlab chiqaradi desak agar quyoshli kunlar ko'p bo'lib ishlash yaxshi bo'ladigan bo'lsa bir ming yetti yuz kilovatt soat ishlab chiqaradigan bo'lsa u holatda bu muddat yetti sakkiz yilga agar ikki ming kilovatt soat ishlab chiqaradigan bo'lsa bu muddat olti yilgacha qisqaradi endi o'rnatiladigan quyosh panelining panelin, quvvati kerakli yer maydoni va tan narxini hisoblash tashkilot misolida masalan bitta universitet misolida ko'rib chiqamiz kichkinaroq universitet albatta bu yerda demak bir yillik energiya iste'moli bir yuz ellik ming kilovatt soat deb hisoblaydigan bo'lsak u holatda o'rnatilishi kerak bo'ladigan quyosh elektro stansiyasi demak bir, bir yuz ellik mingni bir ming besh yuz kilovatt soatga bo'lamiz ya'ni bir kilovatlik quyosh paneli bir yilda ishlab chiqaradigan energiya ga bo'ladigan bo'lsak u holatda bizga yuz kilovatlik quyosh paneli kerak bo'ladi quyosh panellari quyosh o'rnatishimiz kerak bo'ladi va u uh, holatda kerakli yer maydoni kamida sakkiz yuz metr kvadrat demak tomga o'rnatiladigan bo'lsa tom sakkiz yuz metr kvadrat bo'lishi shart va talab etiladigan summa demak uh, maksimal holatda hisoblasak bir kilovat quyosh paneli uchun bir million o'n ikki million so'raladigan bo'lsa u holatda bir uh, milliard ikki yuz million so'm kerak bo'ladi demak yuz kilovatlik quyosh panelni tashkilotga o'rnatadigan bo'lsak bir milliard ikki yuz million so'm bizga shart zarur bo'ladi endi qancha vaqtni o'zini oqlaydi ya'ni tashkilot misolida ko'rib chiqadigan bo'lsak tashkilotga o'rnatilgan yuz kilovatlik elektr elektstansiyasi bizga bir milliard ikki yuz million so'mga tushadigan bo'lsa qancha vaqtda o'zini oqlaydi demak bu yerda ham xuddi shu hisob kitoblar ya'ni bir yilda bir yuz ellik kilovatt soat energiya bir yuz ellik ming kilovatt soat energiya ishlab chiqaradigan bo'lsa bizda sotish imkoniyati bu yerda oshadi sabab sababi ixt yo'q sotish ehtimoli bor va kechda ishlatmaslik bor ya'ni universitetlar kunduz kuni asosiy energiyani iste'mol qiladi darslar bo'ladi kechda energiya iste'moli deyarli nolga tenglashadi ma'lum bir miqdorda bor juda kam demak e, kechda biz davlatdan energiya sotib olmaymiz davlat va kunduz kuni ham davlatdan sotib olmaymiz biz o'zimizni ishlatamiz e, va ortiqchasini sotish imkoniyatiga ham ega bo'lamiz va shunga hisoblab demak summalarni keltirib chiqaradigan demak sakson demak sakson ming kilovatt soat sotishimiz mumkin yuz ming bir yuz ellik ming biz sakson ming deb hisoblaydigan bo'lsak o'rtacha u holatda subsidiyadan olinadigan su'm foyda ya'ni subsidiya ming har bir sotilgan kilovatt soat uchun uchunming so'mni oladigan bo'lsak sakson million yuz million yoki bir yuz ellik million bir yuz ellik million hech qachon bo'lmaydi bizda maksimal demak sakson million bo'lishi mumkin endi o'z ehtiyojini o'rnatilgan quyosh lektrstansiyalarini qoplash orqali iqtisod qilinadigan summa bilamiz davlat tashkilotlari bir kilovatt soat uchun to'rt yuz ellik so'mdan to'laydi to'rt yuz ellik so'mdan to'laydi de u holatda demak biz o'ttiz bir million iste'mol yetmish ming kilovatt soatni sotish orqali bir yilda o'ttiz bir million iqtisod qilishimiz <laughs> <laughs> mumkin yoki yigirma ikki million va u holatda umumiy olinadigan foyda yiliga bir yuz o'n bir million dan bir yuz ellik milliongacha bo'lishi mumkin asosan bir yuz o'n bir million yuz million atrofida bo'ladi va o'zini qoplash uchun o'rnatilgan quyos o'zini qoplash uchun ketadigan vaqt bu ham o'n o'n bir yil atrofida biz bu yerda minimal hisobda oldik ya'ni bir kilovatlik quyosh paneli quyosh elektro stansiyasi bir ming besh yuz kilovatt soat energiya iste'mol ishlab chiqaradigan bo'lsa agar bir ming yetti yuz kilovatt soat energi, energi energiya yoki ikki ming kilovatt soat energiya ishlab chiqaradigan bo'lsa bu muddat olti yetti sakkiz yilgacha qisqarishi mumkin xulosa sifatida aytadigan bo'lsak demak qayta tiklanuvchi energiya manbalariga talab mavjud va ulardan foydalanish zarur faqat bugun bilan emas kelajakni ham o'ylashimiz energiyani kelajakka zaxira sifatida saqlashimiz kerak deb hisoblayman va energiya mustaqil energetik mustaqillikka erishish har bir rivojlanayotgan davlat oldida turgan zaдаcчa vazifa demak biz agar energetik mustaqillikka qo'shimcha quyosh elektstansiyalaridan foydalanish orqali yoki shamol stansiyalaridan yoki foydalanish orqali erishishimiz mumkin bo'lsa nega bu ishni qilmasligimiz kerak agar biz rivojlanishni xohlaydigan bo'lsak albatta qayta tiklanuvchi energiya manbalarini dan foydalanishni rivojlantirishimiz kerak bo'ladi e'tiboringiz uchun rahmat uyingiz quyoshli va nurli bo'lsin